Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan doktor Steam. Bugun patologiyaning 3-darsi hujayra o'limi haqida gaplashib chiqamiz. Hujayra o'limi, ya'ni apoptoz hamda nekroz haqida. Hujayra o'limi ikki xil usulda amalga oshadi. Birinchisi nekroz, ikkinchisi apoptoz. Ya'ni nekrozda yallig'lanish bilan deyilgan asosan yallig'lanish orqali bo'ladigan jarayonlar. Masalan, uchun nekrozda dastlab hujayra shikastlanishi kerak. Va qaytar o'zgarishlar amalga oshishi mumkin. Qaytar o'zgarishlar doimiy stress ta'sir qilavergan sari. Stress omillarini o'tgan darsda gaplashdik. Doimiy stress omillar ta'sir qilavergan sari bora-bora qaytmas o'zgarishlarga sababchi bo'ladi. Bu jarayonlar oxir-oqibat nekrozga olib boradi. Endi apoptoz. Apoptoz yallig'lanishsiz jarayon deyilyapti. Yallig'lanish, ya'ni hujayrani o'zini o'zi yo'q qilish jarayoni hisoblanadi. Mana bu holatda normal holatdagi hujayra apoptoz bo'lyapti. Bu tarafda ko'rib turibsiz, sağ tarafda nekroz bo'lyapti. Va ikkalasi bir-biridan tubdan farq qilyapti. Umumiy ko'rinishga ega holatda. Hozir batafsil ikkala jarayonni to'liq ko'rib chiqamiz. Apoptoz. Apoptoz nomidan ham ma'lum. Mana bu yerda energiyaga, ATFga bog'liq, ya'ni energiya sarfi bilan bo'ladigan jarayon hisoblanyapti bu. ATFga bog'liq genetik dasturlangan hujayra o'limi. Ya'ni bu hujayrani dasturlab qo'yilgan o'limi, ma'lum bir paytdan keyin o'lishini hujayra o'zi amalga oshiradi. Bu xavfli o'sma kelib chiqishini oldini olish uchun DNKsi qaytmas zararlangan hujayrani yo'qotilishi. Ya'ni bu yerdan ma'lum bo'lyaptiki, DNKsi zararlangan bo'lishi kerak. Hujayraning DNKsi zararlangandan keyin endi u o'smaga aylanib ketish xavfi mavjud bo'ladi. Shuning uchun hujayra o'zini o'zi yo'q qilish kerak bo'ladi. Shuning uchun bu DNK zararlangan hujayrani o'zini o'zi yo'qotish bir mexanizmi dasturi hisoblanadi. Bu jarayon odatda bitta hujayra yoki kichik hujayralar guruhi tomonidan sodir qilinadi. Nima uchun hujayralar guruhi sifatida qaraymiz? Chunki misol uchun high cycle paytida endometriyaning to'kilishi ham aynan shu apoptoz yo'li bilan amalga oshishi mumkin. Yo bo'lmasa embrionda rivojlanish jarayonida hujayralarni yo'q qilish. Embrionda hujayrani yo'q qilish kerak bo'lgan hujayralarni apoptoz yordamida o'zini o'zi yo'qotish usullari bilan yo'qotiladi. Bundan tashqari virus bilan zararlangan hujayra. Virus bilan zararlanishi mikrobiologiya darslarida o'rgangansizlar. Virus bilan zararlangan hujayrani ichiga tashqi tarafdan virus kirib olgan bo'ladi. Virus tirik hujayra ichida rivojlanadi xolos. Bo'linib ko'payadi xolos. Ya'ni virus faqatgina hujayra ichida faol holatga o'tadi. Tashqarida bu virus qanaqadir faol bo'lmaydi. Shuning uchun buni hujayra ichi parazitlar deyishadi viruslarni. Va hujayra ichiga kirganda endi virus mana bu hujayrani to'liq egallab oladi. Shuning uchun bu hujayra endi bizga tuzalmaydigan holatga kelib qolgan bo'ladi. Endi buni parchalab tashlash kerak va immun sistemamizda CD8 ta hujayralar orqali virus bilan zararlangan hujayrani apoptotik parchalash buyrug'i amalga oshiriladi. Xuddiki bu jarayonda CD8 kelib buni tugmachasini, ya'ni o'zini o'zi yo'q qilish tugmachasini bosib qo'yadi deb faraz qilsangiz bo'ladi. Buni quyida batafsil gaplashib chiqamiz. Apoptoz jarayoni mana bu rasmda ko'rib turibsiz. Mana bu normal hujayra. Mana bu normal hujayra. Normal hujayra, mana bu shikastlangan, mana bu yadrosi yoki DNKsi shikastlangan hujayra. Endi buni ajratib qo'yilyapti. Ya'ni bu cell shrinks deyilyapti. Ya'ni cell shrinks ikki xil ma'noda ketadi. Hujayrani kichrayishi yoki hujayrani ajralib chiqishi. Mana bu nimalardan ajralgan holatda bu hujayra alohida turibdi va bu o'zidan nuclear fragmentation deyapti. Ya'ni nuklear yadro qismlarini ajratib tashlayapti. Yadro qismini ajratib tashlagandan so'ng bu sekin apoptotik vadisini hosil qiladi, ya'ni apoptotik tanachalarni hosil qiladi va apoptotik tanachalarni endi fagotsitoz qilib yuboriladi. Bu umumiy apoptoz jarayoni hisoblanadi. Ya'ni bu yerda ko'rib turibsiz, hech qanaqa portlashga o'xshagan jarayon yuz bergani yo'q. Ya'ni hujayrani xuddiki portlash deb faraz qiladigan bo'lsak, nekroz jarayonlari bu jarayonda hech qanaqa ortiqcha mahsulotlar hosil bo'lgani yo'q yoki hujayrani sherigini shikastlovchi qanaqadir toksinlar, zaharli moddalar ajratilmayapti. Bu o'zini o'zi yo'q qildi, parchaladi, ma'lum bir bo'lakchalarga ajratib yuborildi. O'zini o'zi hamda buni fagotsitoz qilib yo'qotib yuborlayapti. Apoptoz mexanizmi. Apoptoz
asosan kasb a'zolari orqali amalga oshiriladi. Ular proteaza va endonukleazalarni faollashtiradi. Ya'ni biz bilib turibmiz, bu yerda kaspaza ikki xil fermentlarni faollashtiryapti. Proteazani va endonukleazalarni. Proteazalar hujayra ichidagi oqsil strukturalarini, o'zi hujayra strukturalari ichi oqsil strukturadan iborat bo'ladi. Shu oqsil strukturalarini hujayra skeletini parchalab tashlaydi. Endonukleazalar esa hujayra DNKsini parchalaydi. Natijada butun boshli hujayradan ma'lum bir apoptotik tanachalar hosil bo'ladi va ularni fagotsit orqali yo'qotiladi. Kaspazalarning aktivlanishi, uch xil holatda bo'lyapti. Biz ko'radiganimiz, biz o'rganadiganimiz shu holatda, balki boshqa yo'llar ham mavjud bo'lishi mumkin buni. Ichki mitoxondriyal yo'l, tashqi retseptor ligand yo'li va uchinchisi sitotoksik CD8 T hujayralar orqali yo'li. Bu haqida ham chuqurroq immunologiya darslarida gaplashib o'tilgan. Immunologiya videosini ko'rsangiz, sitotoksik CD8 hujayralar orqali hujayrani apoptoz mexanizmini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Endi bu yerda birinchi mexanizm, ya'ni intrinsik yo'l, ichki mitoxondriyal yo'l. Bu intrinsik yo'l deb ataladi va ichki mitoxondriyal yo'lda asosan mitoxondriyal sitoxrom S bilan bog'liq bo'ladi. Bunda qanday jarayon amalga oshiryapti? Mana birinchi yo'l. Bu ichki intrinsik mitoxondriyal yo'lda dastlab mana zararlangan DNK, nima qanday zararlanish mumkin deganda, radiatsiya orqali yoki ROS. O'tgan darslarda o'tdik, bu reaktiv oksigen spices dedik, reaktiv kislorod turlari. O'tgan safar gaplashganimizda superoksid kabi ruslarni ko'rib chiqdik, yoki toksinlar, yordamida hujayra DNKsi shikastlandi. Bundan tashqari, hujayra DNKsi shikastlansa, endi misfolded proteins ishlab chiqarilishi boshlaydi. Ya'ni to'g'ri kelmaydigan noto'g'ri oqsillar, sintezlanish boshlanishi. Bundan tashqari, gipoksiya ham hujayrani DNK darajasida shikastlanishga sababchi bo'lib qolishi mumkin. Va bu hammasi sabablar edi. Bu sabablarning barchasi P ligutch aktivatsiyasiga sababchi bo'lib qoladi. P ligutchi bir necha xil yo'llari bor, ketish yo'llari. Bulardan bittasi hujayrada Bax va Bak tizimini aktivlash. Ya'ni Bax va Bak tizimini aktivlaydi P53. Shu yerdan boshlab yozib ketishingizni tavsiya qilaman, chunki u yoqda chalib ketishingiz mumkin. Birinchi siz birinchi yo'l deb yozasizda, bu ichki intrinsik yo'l. Intrinsik yo'l deysizda, va bu yerda birinchi DNK shikastlanishi, DNK shikasti P ligutch sistemasini aktivlashtirdi. Poligut sistema DNK shikastlanganini sezadi, noto'g'ri oqsil sintezlanayotganini sezadi va bu DNKni yo to'g'irlashga buyruq beradi yoki hujayrani to'liq yo'qotib yuborishga. Agar misol uchun DNKni ma'lum bir qismlari kichkinaroq shikastlangan bo'lsa, uni to'g'irlashga harakat qiladi. DNK repair qiladi. Agar DNK repair amalga oshmaydigan bo'lsa, bu Bax va Bak tizimini stimullaydi. Mana Bax va Bakni stimullaydi va Bax va Bakni stimullash bilan bir qatorda BCL2 ni ingibirlaydi. Bunga plus, bunga minus. BCL mana bu BCL'ni vazifasi, BCL2 ni vazifasi Bax va Bakni ingibirlab turish kerak edi. Demak, BCL2 ni vazifasi Bax va Bakni ingibirlab turish. Bu o'zi ingibirlanib turgan holatda bo'lardi Bax va Bak. Endi PLG3 aktivlanib qolsa, PLG3 Bax va Bakni aktivlaydi va BCL2 ni ingibirlaydi. Bir payt o'zi ham buni aktivlab, ham buni ingibirlaydi. Natijada Bax va Bak maksimal ishga tushadi. Mana bu yerda ko'rib turibsiz, BCL2 mana bu yerga manfiy ta'sir qilib turibdi. O'zi mana Bax va Bakga manfiy ta'sir qilayotgani uchun bunga manfiy ta'sir qilyapti. Bu nima? Bu mitoxondriya. Mitoxondriyada ichki matriksida mitoxondriyani mana ikkita devorida ichki devori bo'ladi, tashqi devori bo'ladi. Mana ichki devorida mana javlarida matriksi bo'ladi va bu yerda sitoxrom S ishlab chiqariladi. Sitoxrom S mana bu BCL2 tomonidan через Bax va Bak orqali ishlab chiqarilishi kamaytirib turilyapti. Ya'ni ishlab chiqarilmayapti, bu ortiqcha. Buni sitoxrom S ni ishlab chiqarilishi kaspazani faollab qo'yadi.
kaspazani faollashtirmaslik uchun BCL2 aynan sitoxrom C'ni ishlab chiqarishni ingibirlab turuvdi. Endi BCL2 yo'q. Natijada bakso-bak ishlab turibdi. Buning natijasida sitoxrom C ishga tushadi va kaspazani aktivlab qo'yadi. Kaspazani aktivlagandan keyin yuqorida keltirib o'tilgan sitoskeletlar buzilib ketdi. Ya'ni proteazalar faollandi, sitoskelet buzildi, endonukleazalar faollandi va DNKni buzib turib, maxsus apoptotik badiylarni hosil qildi. Mana apoptotik badi. Apoptotik badiychalarni esa endi makrofag tomonidan buni fagotsit qilib parchalab tashlanadi. Ma'lum bir kichik-kichik bo'lakchalarga ajratib tashlaydi bu. Endi bu birinchi yo'l edi. Birinchi yo'limiz intrinsik yo'l, ya'ni mitoxondriyaga bog'liq yo'l. Endi ikkinchi yo'limiz tashqi retseptor ligand yo'li. Tashqi retseptor ligand yo'lida endi mana bu yuqoriga qaraysiz. Mana bu joyda extrinsik yo'l, ya'ni tashqi yo'l deyiladi yoki o'lim retseptori ham deb ataladi, DS retseptor. O'lim retseptori deb mana bu fastni olishadi asosan. Fast o'lim retseptor deyiladi. Bundan tashqari tumor nekrotik faktor retseptor ham bor. Tumor nekrotik faktor o'z nomida mavjud. Tumor nekrotik, ya'ni o'smani nekrozga uchratadigan faktor deyiladi. O'smaga aylanayotgan hujayrani o'ldiruvchi faktor desak ham to'g'ri bo'ladi. Bu ikki xil yo'l bilan bo'lyapti. Yo tumor nekrotik faktor, tumor nekrotik faktor alfa ta'sir qilib, shu retseptorni qo'zg'atyapti va bu kaspazalarni aktivlayapti. Ikkinchi yo'l esa sitotoksik T hujayralarida kechadi. Sitotoksik T hujayralarida FASL orqali FAS retseptorlari qo'zg'atilyapti va FAS retseptorlari qo'zg'agandan keyin bu kaspazalarni aktivlayapti. Natijada boyagi jarayon, ya'ni yuz beryapti, va nuklear fragmentatsiya, sitoskeletni buzilishi va apoptotik badi hosil bo'lishi. Bu umumiy ikkinchi yo'l edi. Endi uchinchi yo'limiz qanday? Uchinchi yo'l sitotoksik T hujayra bunda ham. Uchinchi yo'l sitotoksik T hujayra va bu asosan perforin va granzim yo'li deb ataladi. Mana perforin va granzim yo'li nima uchun? Chunki bu sitotoksikda bunga keladi-da hujayraga perforin va granzim ishlab chiqarish boshlaydi. Perforinlar mana bu teshikchani hosil qiladi. Bu teshikchalar hujayrani ichiga o'tkazuvchi maxsus yo'lchalarni hosil qiladi. Perforatsiya xuddiki teshik degan ma'noda, teshik degan ma'noda. Granzimlar ham ishlab chiqariladi va granzimlar granzim B mana bu perforin hosil qilgan teshik orqali kirib, hujayrada kaspazani aktivlaydi. Buning natijasida hujayra yana boyagi daqa apoptoz jarayoni amalga oshadi. Endi qachon TNF alfa kelishi yoki qachon FAS retseptori aktivlanishi, qachon perforin granzim haqida tushunmoqchi bo'lsangiz, batafsilroq immunologiya darslarida tushuntirib o'tilgan yuqorida videolarni ko'rishingiz mumkin. Kaspaz mexanizmini yuqorida gaplashganimizda endi yozma versiyasi agar o'qimoqchi, yozib olmoqchi bo'lsangiz, konspekt qilish uchun qulay. Endi apoptoz nazorati. Apoptoz nazorati yuqorida keltirib o'tdik, aytib o'tdik, faqat bu yerda umumiy chizma holatda ko'rib turibsiz. Ya'ni bizda checkpointlar bor edi hujayrada. Hujayra biologiyasida o'rganilgan checkpointlar mavjud edi. Bulardan bittasi G1 checkpoint. G1 checkpointda asosan nima bo'lyapti? Mana bu joyda G1, G2 hamda M checkpointni ko'rib turibsiz. Aynan bular mitoz hamda G fazalaridagi checkpointlar bo'ladi va aynan G1 checkpointda DNK damage, ya'ni DNKni shikastlanganini aniqlanadi, shikastlangan yoki shikastlanmagani aniqlanadi. Mabodo G1 checkpointda DNK shikastlangan bo'lsa, bu mitoz fazasiga kiritilmaydi va aynan shu fazada qotadi va DNKni reparatsiya qilishga jo'natiladi. Nima uchun o'ylashingiz mumkin, G1 da ham bor ekan, G2 da ham bor ekan. G2 da qilsa bo'lmasmidi shu narsani deb. Chunki mana bu S davri boradi. Bu interfazadagi S davri nimani? DNKni 2 hissa ko'paytiradigan davr edi. DNK 2 hissa oshardi. Agar DNK butun bo'lmasa, mana bu joyda 2 hissa oshsa, yanada shikastlangan DNKlar ko'payib ketadi. Shuning uchun buni dastlab G1 fazasida, G1 checkpointida tekshiriladigan zona hisoblanadi. Mana shikastlangan DNK yoki shikastlanmagan. Shikastlanmagan bo'lsa, bu to'g'ridan-to'g'ri S fazasiga o'tkazib yuboriladi. Agar shikastlangan bo'lsa, bu reparatsiya uchun jo'natiladi. DNK reparatsiyasi amalga oshadi hamda DNK reparatsiyasi to'g'ri amalga oshilgan DNK reparatsiyasi yana S fazaga o'tkazib, hujayrani davom ettirishga qaratiladi. Agar DNK reparatsiyasi
failed bo'ladigan bo'lsa, ya'ni to'g'ri amalga oshmaydigan bo'lsa, endi bunda payligich tizimi orqali ishga tushadi. Payligich tizimi orqali qanday bo'ladi? Payligich tizimi bu uch xil yo'li turibdi bu yerda. Bitta yo'lni ko'rib chiqamiz. Payigin 1 bilan sequence hamda sequence dependent kinaza yo'llar orqali boradigani bor. Bu gen transkripsiyasini amalga oshiradigan turi. Bu stimullaydigan turi bo'lyapti. Ya'ni gen transkripsiyasini mana bu siklin dependent kinaza ikkalasi aktivlab qo'yayotgandi. Endi bu ikkalasini payigimi 1 tizimi mana bu payigim 1 bloklab qo'yadi. Va bu orqali hujayrani bo'linib ketishini oldini olib turiladi. Ya'ni hujayra mitozga o'tib ketmaydi. Bu mana shu joyda to'xtatildi, chegarada to'xtatildi. Bu payigim 1 sistemasi orqali chegarada to'xtatildi. Endi hujayrani apoptoz tarafga yo'naltirish kerak. Apoptoz tarafga. Bu taraf mitoz tarafida. Mitoz tarafdan shuni to'xtatildi payigim 1 orqali. Endi apoptoz tarafga burib olindi. Biz birinchi payigim 1 orqali hujayrani ma'lum bir interfaza davrida qotirib qo'yamiz. Cell cycle arrest mana ekan qotib qoldi hujayra. Endi payligichcha ikkinchi vazifasi bu bugs va bugni aktivlash, bugs va bugni aktivlash va BCL2 ni ingibirlash. Yuqorida aytdik, BCL2 ingibirlansa bugs va bug yanada aktivlashib ketib qoladi va bu aktivlashib caspazani faollashtirib qo'yadi. Caspaza esa hujayrada apoptoz jarayonini amalga oshiryapti. Proteosoma hamda endi nukleazalar orqali. Mana bu jarayonni ko'rib turibsiz. Birinchi hujayra normal holatda edi, ikkinchisi shrinkage bo'ldi, ya'ni shrinks deb yuqorida aytdik, hujayra shakli kichraydi va ajralib qoldi. Ajralib qolgandan keyin membrana blebbing. Mana bu blebbing so'zi membranani xuddiki mana xamirni chekkasini sug'urib olgan kabi mana bu holatga o'tib, buklanib, yulinib ketishi. Shu holatda apoptotik tanachalar hosil bo'ladi. Apoptotik tanachalarni endi makrofag makrofag tomonidan fagotsitoz qilib parchalab yuboriladi. Bu normal apoptoz nazorati hisoblanadi. Endi ikkinchi hujayraning ikkinchi o'lim jarayoni bu nekroz, ya'ni nekroz hujayrada xohlamagan, hujayra o'zi xohlamagan holatda rejalashtirilmagan o'limi. U nekrozda energiya talab qilish shart emas. Shunchaki kislorod kelmasligi yoki energiya kamayib ketishi, kislorodni kamayib ketishi yoki buning natijasida ATFni kamayib ketishi ham hujayrani o'limiga sababchi bo'lib qolaveradi. Nekroz o'limiga sababchi bo'ladi. Ya'ni bu yerda keltirib o'tilgan egzogen shikastlanish, ya'ni nekrozda asosan egzogen shikastlanadi. Egzogen shikastlanishda qanday jarayonlar amalga oshdi? Plazma membranasi shikastlanadi. Plazma membrana shikastlangandan keyin hujayrada intrasellular komponentlar yetishmovchilik kuzatiladi. Bundan so'ng hujayradagi fermentativ degradatsiya yoki oqsillar denaturatsiyasi amalga oshadi. Hujayrani masalan ikkita hujayra turgan bo'lsa, bitta hujayrani membrana shikastlangandan keyin endi bunda o'ziga xos o'zgarishlar kuzatiladi. Ichki hujayra ichi gomeostazi buziladi. Hamda shuning uchun hujayrani ichidagi maxsus ba'zi bir turdagi komponentlari tashqariga chiqib ketadi yoki parchalanib ketishi mumkin. Bundan tashqari, hujayra ichidagi lizosomal membranalarni yorilib ketishi natijasida yoki enzimatik degradatsiyalar natijasida proteinlar, ya'ni ichkaridagi oqsillar denaturatsiyaga uchrab ketib qoladi. Bu mahalliy yallig'lanish reaksiyasini berishi mumkin. Unlike apoptoz deyapti. Ya'ni apoptozga o'xshamagan holatda bo'lyapti bu jarayon. Endi nekrozni bir necha turlari bor, bularni hozir batafsil misollar bilan ko'rib chiqamiz. Birinchisi koagulyativ nekroz, ya'ni xuddiki koagulyatsion nekroz, kuyish nekrozi degan ma'noda olsangiz bo'ladi. Asosan ko'rishimiz mumkin bu ishemiya yoki infarkt. Ya'ni infarkt deganda faqatgina miokard infarkti, ya'ni yurak infarktini nazarda tutilmaydi. Ko'p a'zolarda infarkt bo'lishi mumkin, masalan, buyrak infarkti, taloq infarkti kabi. Miya infarkti ham mavjud bo'ladi, lekin brain except, ya'ni miyadan tashqari a'zolarda, ko'p a'zolarda infarkti yoki ishemiyasi deyilyapti. Ya'ni koagulyativ nekrozda miya koagulyativ nekrozda bo'lmaydi, boshqa a'zolarda asosan infarkt ishemiyasida koagulyativ nekroz bo'ladi. Ishemiya yoki infarkti injury denaturates enzymes, ya'ni denaturatsiyaga uchratadigan enzimlar, fermentlar denaturatsiyaga uchratilishi kuzatiladi. Endi bundan tashqari
ishemiya bo'lgani uchun vaza konstriktiv yoki vaskular okkluziya bo'lgani sababli rangi o'chib ketadi. Ya'ni a'zoni rangini rangpar holatda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Endi ezinofiliya debdi. Bu yerda ezin stain orqali, ya'ni ezin yordamida bo'yalganda asosan qizil yoki pushti rang ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu koagulativ nekroz o'sha mikroskop ostida ko'rilganda qizil yoki pushti, asosan pushti rangda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Endi bu ko'radigan joyingiz asosan sitoplazmasini ko'rasiz. Sitozol chunki pushti rangda mana ezin orqali bo'yaladi. Endi ezin orqali asosan mana shu sitozolni bo'yalishini ko'rishingiz mumkin. Ribosoma yoki bazofil endoplazmatik to'rlarni esa ezinofil yordamida, ezin stain yordamida bo'yalmaydi. Ular bazofilik bo'yaladi. Shuning uchun bu yerda ko'rmayapsiz u yadrolarni yoki boshqasini. Endi yadroni ko'rmashingizdan bu yerda ma'no, bu yerda yadro yo'qolib qoladi. Ya'ni preserved cellular architecture, ya'ni hujayrani shakli saqlangan holatda saqlanib qoladi, biroq yadrosi yo'qolib qoladi. Shuning uchun bu yerda faqat asosan sitoplazmasini ko'rib turibsiz qizil holatda. Bu koagulativ koagulyatsion nekroz hisoblanadi. Bu A versiyadagi rasm. Endi liquefactiv, ya'ni suyuq yoki nam nekroz deb tarjima qilsa bo'ladi. Asosan nam nekroz deb tarjima qilsa bo'ladi. Bakterial absesslarda yoki markaziy nerv sistemasining infarktida. Endi ko'ryapmiz, markaziy nerv sistemasi infarktida, mana bu B rasmda markaziy nerv sistemasi infarkti. Agar yurak infarkti bo'lganda bu koagulativ nekroz bo'lardi. Shu yerda ajratib turing bir-biridan. Bu yerda aytilyaptiki, neytrofillar ishlab chiqargan lizosomal fermentlar hujayrani parchalab tashlayapti, hazm qilib tashlayapti deyilyapti. Hazm qilib tashlayapti. Asosan absesda bu jarayon amalga oshadi. Masalan, shu absesda proteolitik fermentlar, o'sha neytrofillardan chiqarilgan fermentlar hujayrani hazm qiladi va suyuqlik to'planishini, ya'ni mana bu nam nekrozdagi namlikni o'shalar keltirib chiqaradi. Endi miyadagi brain infarkti asosan proteolitik fermentlar mikroglial hujayralardan chiqariladi. Glial hujayralarni bilardik. Bu neyron mavzularida o'tganmiz. Nerv hamda neyroglial ajratganimizda glial hujayralar bor edi. Mikrogliallar asosan nerv sistemasini o'zini xuddiki immun sistemasining bir bo'lagi edi. Chunki nimadan? Gematoensefalik baryerdan boshqa turdagi mantiq hujayralar yoki boshqa immun hujayralar o'ta olmasdi. Shuning uchun buni o'zini alohida immun sistemasi bordi. Ular mikroglial hujayralar edi. Aynan o'sha hujayralar ishlab nima qilgan, ishlab chiqarilgandagi proteolitik fermentlar buni parchalanishda ishtirok etadi va suyuq nam holatga keltirib qo'yadi. Bundan tashqari pankreatik fermentlar ham bo'lishi mumkin bo'ladi. Pankreatitda, ya'ni pankreasning yallig'lanish kasalligida. Bunda erta bosqichi va kech bosqichlar ajratib o'tilyapti. Erta bosqichida hujayra, o'sha qoldiqchalari, hujayradagi ma'lum qoldiqlar va makrofaglarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Kech bosqichida esa o'sha sista bo'shliqlari hamda umumiy sistalar hamda kavernos bo'shliqlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi markaziy nerv sistemasida. Bu bo'yga to'g'ri keladi. Mana bu joyda to'g'ri kelyapti kavernos bo'shliqlar. Hamda bunda neytrofillar va hujayra qoldiqlarini ko'rishingiz mumkin bakterial infeksiya bilan birgalikda. 3-turi kazioz nekroz. Kazioz nekroz ko'pincha tuberkuloz kasalligida bo'lishi mumkin, ya'ni sil kasalligida bo'lishi mumkin. Yoki sistemik zamburug'lar, gistoplazma kapsulatum yoki nakardiya tomonidan qo'zg'atilishi mumkin bo'lgan kasallik holatdan keyin kelib chiqishi mumkin kazioz nekroz. Endi kazioz nekroz asosan koagulyatsion hamda nam nekrozni kombinatsiyasi deb qarasangiz bo'ladi. Kazioz nekrozda mana bu rasmdagi kabi kazioz, ya'ni o'sha pishloqqa o'xshash yumshoq to'qima tuzilmasi paydo bo'lib qoladi. Mana qora streklar bilan ko'rsatilgan o'sha pishloqqa o'xshash kazioz tuzilma hisoblanyapti. Endi bu asosan granulomatoz yallig'lanishda kelib chiqishi mumkin bo'ladi. Granulomatoz yallig'lanishda kelib chiqishi mumkin va bu shunaqa strukturani hosil qilib. Kingstro esa fat, ya'ni yog'li nekroz yoki yog' nekroz deb qarasangiz bo'ladi.
Fat yog' degan. Fat yog' degan, ya'ni yog'li nekroz. Bunda nekrotik yog' to'qimasida kalsiy to'planib qoladi. Kalsiy to'planib qoladi nekrotik yog' to'qimasida. Shunda oq umumiy strukturalarni hosil qilib qo'yadi. Endi bu enzimatik, ya'ni fermentativ hamda nofermentativ ketishi mumkin bo'ladi. Masalan, fermentativ ketganda o'tkir pankreatitda ketishi mumkin bo'ladi. O'tkir pankreatitda qanday bo'ladi? Qarang. Pankreatitda ketyapti. Bunda lipaza bilan kalsiy qo'shilib, umumiy kalsifikatsiya hosil qiladi va bu kalsifikatsiyani saponification deb ataladi. Bu yerda ham keltirilgan saponification of peripancreatic fat. Ya'ni peripancreatic fatda o'sha lipaza bilan kalsiy birgalikda qo'shilib, umumiy nimani hosil qilyapti? Saponifikatni hosil qilyapti. Endi non-enzimatic holatda, ya'ni enzim bo'lmagan holatda asosan bu breast tissue deyilyapti. Breast tissue ko'krak to'qimasidagina, ko'krak to'qimasida qanaqadir travma bo'lishi mumkin. Mana traumatic deyilyapti, non fermentative. Travma natijasida o'sha fatty acid, ya'ni yog' kislotalari ajratilib chiqariladi va yog' kislotalari endi kalsiy bilan qo'shiladi. Yog' kislotalari bilan kalsiy qo'shilib, saponifikatsiyani hosil qilyapti. Saponifikationni bu chalky white appearance, ya'ni o'sha bo'rsimon oq tuzilma deb ataladi va shunaqa tuzilma hosil bo'ladi. Shuning uchun bu fatty necrosis, ya'ni yog'li nekroz. Endi bu saponifikatsiyalangan yog' gemotoksilin enzim bilan bo'yalganda dark blue, ya'ni to'q ko'kish rangda bo'yalishi mumkin bo'ladi. Buni mana bu D rasmda ko'rib turishingiz mumkin. Mana oq strukturalar hamda to'q ko'kish strukturalarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi fibrinoid necrosis. Bu asosan qon tomirlar devorida kechadigan jarayon. Mana bu E rasmga xos bo'ladi va bu umumiy qon tomiri devori sifatida qaraysiz. Qon tomiri devorida kechadigan jarayon va immun vaskular reaksiya orqali bo'lishi mumkin va noimmun vaskular, ya'ni ikkala holatda ham qon tomiri devorida kechyapti, qanaqadir vaskulitlar bo'lishi mumkin bo'ladi. Immun reaksiyada misol uchun poliartrit nodozada bo'lyapti u immun vaskular reaksiyalarda. Noimmun vaskular reaksiyalarda asosan gipertenziya yoki preklampsiya jarayonlarida kuzatilyapti. Bu ikkala jarayonda ham o'sha qon bosimi oshib ketish holati yuz beradi va shu holatda qon tomirlarida umumiy spazmni ko'rishingiz mumkin bo'ladi va shu jarayonlarda qon tomir devorida fibrinoid nekroz yuz berishi mumkin bo'ladi. Keyingisi gangrenoz nekroz. Gangrenoz nekrozda o'sha surunkali ishemik jarayon tufayli, ya'ni tomirlarda qisilish kabi jarayon tufayli distal extremity, ya'ni o'sha lower limb deydi yoki upper limb deydi, mana qo'l oyoqlarda yoki GI traktida, hazm traktida kechadigan nekroz jarayoni hisoblanyapti va bu gangrenoz, gangrena deb ataladi jarayondagi holatga qarab turib. Misol uchun gangrenani dry hamda wet turi deyilyapti, quruq hamda nam turini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu joyda dry gangrena bergan, ya'ni quruq gangrenani beryapti. Bu ishemiya jarayoni tufayli kelyapti. Wet gangrenani super infeksiya deyilyapti. Endi quruq bilan nam gangrenos nekroz asosan qurug'i bu koagulyativ nekroz orqali yuz beradishi mumkin. Mana bu nam gangrena nam nekroz orqali, ya'ni yuqoridagi leak effective nekrozis ko'rib chiqdik, o'sha orqali yuz berishi mumkin bo'ladi. Mana bu yerda keltirib o'tilgan koagulyativ yoki leak effective nekroz orqali yuz berishi mumkin bo'ladi. Bularning barchasi og'ir qaytmas jarayonlar hisoblanadi va hujayrani umumiy o'limini keltirib chiqargan holat hisoblanadi. Bugungi mavzumiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelasi darslarda ko'rishguncha xayr.